Orta əsrlərdə inkvizitorlar köpləb begünah adamlarının qanını tökkanını tarixdən yaxşı biləmiz. Onlar üçün ən sevimli məskənlərdən biri bu Gagadagi qamoqxona bo'lgan. Mazkur qamoqxona orta əsrlər başlarıda, yəni 13-cü əsrdə təşkil etilgən bolib, u Gollandiyadagi ən katta və dəhşətli qamoqxona hisoblanadi. Hozirgi kunga kelib esa ushbu tarixiy bino muzeyga aylantirilgan. Uning ikki xil nomi bor. Birinchisi qiynoqlar muzeyi bo'lsa, ikkinchisi arestantlar darvozasidir. U Gagadagi mashhur xalqaro tribunal yonida joylashgan bo'lib, Niderlandiyaga tashrif buyuradigan sayyohlarning sevimli maskanlaridan biridir. Qiynoqlar muzeyi shunisi bilan qiziqarliki, unda o'rta asrlar nafasi ufurib turadi. Barcha eksponatlar o'sha davrdagi tarixiy faktlardan kelib chiqib yasalgan. Inkvizitorlarning mahkumlarni qanday qiynashi va hatto qatl jarayonlari aks etgan haykallar kishida o'zgacha taassurot uyg'otmay qolmaydi. Markaziy Bautenhof maydonida qad ko'targan qiynoqlar muzeyi o'z o'tmishida minglab qatllar guvohi bo'ldi. Mahkumlar o'z jinoyatiga iqror bo'lganlaridan keyin dahshatli qiynoqlarni boshlaridan kechirganlar va ular saqlangan xonalarda yagona oyna tashqariga qatl maydoniga qaratilgan. Bu esa ularni qanday bu olamni tark etishini eslatib turgan. Qiynoqlar muzeyi restavratsiya jarayonida nafaqat qayta tiklangan, balki jonlantirilgan. Ko'rayotgan suratlaringiz mazkur jonlanish namunalaridir.